Mana ko'rtirganlardek pomidori, badrin, tuxum, mayonez laridan shunaqa zo'r salat bo'ladi. Men albatta tayyorlab ko'rsatib, ozgina tovuq go'shti solasizlar. Videomizni oxirigacha ko'radigan bo'lsangiz, sizlarga qila olasizlarga umiddaman. Qanaqa tayyor bo'lsangiz, men boshladim. Azizlar, mayonez yemasanglar, o'rniga smetana qilsanglar bo'ladi. Assalomu alaykum azizlar, kanalimga yana bir bor xush kelibsiz. Sizlar bilan bugun iftorda ishtahalarni ochadigan, juda ham mazali bo'ladigan salat tayyorlaymiz. Azizlar, bizga kelgan mahsulotlar bir sira og'izga eslatib o'taman. Oddiy uy sharoitida bizga 3 dona badrin kerak bo'ldi, 1 dona pomidor, kukuruz kerak bo'ladi. Opisaniyada retseptlarni yozib qo'yganman. Biz tovuq bitta oyog'ini pishirib oldik, mana 350 grammlik. 1 dona piyoz kerak bo'ladi, 4 dona tuxum kerak bo'ladi, mayonez kerak bo'ladi. Mayonezni adashmasdan parajonka deganini olinglar, juda ham mazali bo'ladi. Sizlar tayyor bo'lsanglar, men video davomida aytib tushuntirib o'taman. Birinchi hozir sizlar bilan tuxumimizni pishirib olamiz. Tuxumimizni 4 ta sentimetr idishga chaqib olamiz. Tuxumni chaqib olganlardan keyin bunga hozir ozgina tuz solamiz. Mana yarim choy qoshiq tuz solganimizdan keyin bunga murch solib qo'yinglar ozgina. Buni aralashtiramiz yaxshilab. Mana buni yaxshi aralashtirganlardan keyin buni ikkiga bo'lib pishirib olamiz. Skorkaga yog'ni quyib qo'yganmiz. Skorkamiz qizigan, hozir shunday ikkiga bo'lamiz azizlar, sizlar bilan pishiramiz hozir bilan. Azizlar, biz ikkiga bo'lib pishirib oldik. İkiye bo'lib pishirib olsanglar qalin-qalin bo'lib zo'r bo'ladi. Mana ko'rganingizdek, men xuddi shunaqa qilib pishirib oldim. Mana bu yog'i ham pishdi. Azizlar, endi sizlar bilan qo'ymali churamni to'rg'aymiz. Birinchi tovug'imizni to'rg'aymiz. Sonini mana o'zingizlar azizlar, oila a'zolaringiz oz ko'piga qarab buni ko'paytirib ozaytirishingiz mumkin. Juda ham mayda qilib olmanglar, buni yeganda bilinib turishligi uchun sal kattaroq qilib olinglar. Mana tovuğimiz xuddi shunaqa to'rg'ab oldik, didishga solamiz buni. Mana ko'rganingizdek, piyoz xuddi shuni to'rg'aylar. To'rga bitta idishga solamiz buni. Mana bitta idishga solganingizdan keyin buni bir sira chayqab yuboringlar. Azizlar, piyoz chayqamasanglar buni achchig'i bor. Salatlar ta'mini buzib qo'yadi. Bir sira o'zini soyoq muzdek suvda chayqab yuboramiz. Bunga mana piyoz yuvib kelib olganingizdan keyin aralashgan xususiyatlardan ozgina yarim qoshiq choy qoshiqda quyinglar. Bir chimdim tuz solinglar. Buni aralashtirib masala tayyor bo'lguncha 10-15 minutga qo'yib qo'yamiz buni addanna qilib. Endi badrinni to'rg'aymiz. Yuqoriroq to'rg'aysizlar. Buni ham idishimizga solamiz tovuğimiz ustiga. Pomidorni ham to'rg'aymiz. Pomidoringlar yumshoq bo'lsa juda ham qo'shmasanglar bo'ladi. Qattiq pomidor qilsanglar yaxshi bo'ladi bunga. Mana pomidorimizni ham xuddi shunaqa to'rg'ab oldik. Solamiz buni ham badrinni ustiga endi. Mana tuxumimizni pishirib olgan edik, boya ko'rganingizdek, buni to'rg'aymiz hozir. Mana murchlari juda ham zo'r ta'm beradi. Murch qo'shinglar bunga so'zsiz.
Bunu hem pomidorları suya salamız. Bana körgen ilerdi azlar. Tavuğunu saldım, badirini saldım, pomidorunu saldım, tuxumunu saldım. Şimdi marinovka bo'lgan piyozimizni solamiz. Tayyorlab qo'ygan kukurusimizni solamiz. Mayonez solamiz, mayonez. 4 osh qoshiq, 5 osh qoshiq qilsanglar bo'ladi. Mana ko'rganingizlarda hamma soldim. Tuzni ko'p solmanglar. Tuzlar chanqatib qoladi, roza bo'lsanglar, rozalar juda ham chanqatadi. Biz choy qoshiqda yarim solyapmiz mana. O'ziga yarasha tuz solinglar, ko'p solmanglar. Tuz mayonezda ham tuzi bo'ladi. Azlar mayonez yemeseler onunla simitana kısaylar bolar. Bunu yaxşı araştıramız. Bana bizim salatımız tayyor oldu. Şimdi bunun tasarımını tortamız hazır. Bizim salatımız hut düşüne tayyor oldu. Albat tayyorlab görürler. Cüdayan mazali boladı. Bu yangi resep, yangi salat. İşte yok adını ümitleme. Tuxumları bile bana. Cüdayan apetitiyle doçatıyan salat boladı. Keyingi videolarda görüşkünce özellikle ihtiyat edilir. Sizler yok dediğim ümit demek.